Assalomu alaykum, qadrli mehmonlar, teletomoshabinlar, fursati yetdi demak sizlar bilan yana bir bor Zo'r TV'da Xushvaqt Talk Show'sida ko'rishyapmiz va siz bilan birgalikda yaxshi kayfiyatda Xushvaqt Talk Show'sini boshlaymiz. Bugun efirda o'tadigan fursatlar chindan ham xushhol fursatlar bo'ladi, chunki sizni taklif va istaklaringizni inobatga olgan holda mehmonlarni chorlaganmiz. Birinchi mehmonimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, latofatli raqqosa, kinoaktrisa Nargiza xonim Olimova. Keling Nargiza xonim, keling. Sog'omon bormisiz? Marhamat, marhamat. Keling. Yaxshi yuribsizmi Nargiza xonim, bormisiz? Bormiz, rahmat. Qadrdoshim, qadrdonim, bormisiz? Borman, borman. Bitta shaharda turamiz, bitta deyarli sohadamiz, ijodda, lekin 10 yillab, 15 yil deganda ko'rishamiz. San'atkorlashuvdi. Oqibatni qarang. Oqibat o'lmasin. Oqibat haqida ko'rsatuvdan so'ng yana gaplashamiz. Hozir sizga beradigan savollarimiz ko'p. Nargiza xonim Olimovani ko'rib, tomoshabinlarimiz chehrasida tabassum yugurdi. Chiroyli raqslaringizni ko'rishgan, filmdagi ijrolaringizdan ko'p bora bahramand bo'lishgan. Xullas, sizni yaxshi ko'rishadi. Demak, qadrli muxlislar, bugungi mehmonimiz latofatli, ajoyib san'atkorimiz Nargiza xonim Olimova. Nargiza xonim, eshitishimizga qaraganda san'atdan biroz yiroqlashib, siyosat bilan shug'ullanayotgan ekansiz. Rostmi, haqiqat? Ha, haqiqat. Yakkasaroy tumani O'zbekiston liberal partiyasida xotin-qizlar qanotida o'sha yerda ham ish faoliyatimni olib boraman. Undan tashqari azgina tadbirkorlik ham bor. Ajoyib, ajoyib. San'atni butunlay tashladim. Yo'q, butunlay tashlamadim. Yaqin kunlarda yana san'atga qaytish niyatim bor, yaqin kunlarda. San'atga kelib kelgandan keyin ketib qolish mumkin emas. Yo'q, san'atni tashlab ketish juda qiyin. Endi xalqqa xizmat qilishimiz kerak. Albatta, bu borada ham omadingiz chopsin deymiz. Rahmat. Bu alohida mavzu, boshqa ko'rsatuvlarda, jiddiy ko'rsatuvlarda balki chiqishlaringiz kutiladi. Bugun esa siz bilan san'at to'g'risida, sizni ijod yo'llaringiz haqida, baxt, shodlik, quvonchlar haqida gaplashamiz. Chunki bugun Xushvaqt Talk Show'si. Nargiza xonim, endi biz tomoshabinlarga ma'lumot tariqasida faxrlanib, maqtanib aytmoqchiman. Bitta kursda o'qiganmiz boshida. Keyin biz armiyaga ketib qolib, Nargiza xon mashhur san'atkor bo'lib ketdilaru, biz ko'rishonga qoldik. Lekin mana bugun ko'rib turibmiz. 1988-yil, yanglishmasam, O'zbekistonda go'zallik tanlovi bo'lib o'tdi. Birinchisi. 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 Siz shunda O'zbekiston malikasi bo'ldingiz. Yo'q, men 89-yilda bo'ldim. Chunki birinchi 88-yilda bo'ldi. Bu 88-yilda bo'lgan go'zallar konkursini. Ha, unda ruslar. Ruslar bo'ldi, ha. Ruslar qatnashdi, mana shunda ularni reklamasi, ularni g'olibligi nima, hamma aniq ma'lumotlarni o'qidim gazeta jurnallarda, endi e'lon bo'ldi. Shunda o'qiganimda qarasam, O'zbekiston malikasi Donetskli qiz O'zbekiston malikasi bo'ldi. Shunda keyin men buni tashkillashtirgan tashkiliy qo'mita bilan gaplashdim, ular bilan bog'landim, shunaqa dedim. Keyin bo'lmasam o'zingiz keling, bir gaplashaylik, chunki keyingi yilga yana o'tkazish niyatimiz bor, deyishdi. Yaxshi, bordim, keyin bu gaplashdik, shunaqa bo'lmasam dedi, o'zingiz qatnashasiz. Men aytdim, men qatnashish uchun oldin men bilishim kerak, qani bizani muhitga to'g'ri keladimi, bizani mentalitetimizga to'g'ri keladimi? Shartlari? Shartlari. Chunki O'zbekistonda o'zbek o'z nomi bilan o'zbek, ular o'z nomi bilan hayosi, ibosi bilan o'zbek qizlarimiz o'zbek, shuning uchun ham ajralib turishadi. Bizaga to'g'ri keladimi, yo'qmikin deb, yo'q, keyin shartlarini ko'rdim, shartlari to'g'ri keldi, shuning uchun qatnashdim. Qatnashganim sababi bu o'zimni go'zalman, ko'ringlar deyish emas. Bilib qo'yinglar, o'zbeklar haqiqiy malikalar o'zbeklardan chiqadi degan. Isbotladi. Shu tanlovda, demak, O'zbekistonning eng go'zal qizi deb sizni e'tirof etishdi. Hayotingiz o'zgartirdimi shu tanlov? Hayotimda bilasizmi nima? Yo, odamlarning munosabati o'zgardimi sizga? Yaxshi bo'ldimi umuman? Yo'q, yaxshi bo'ldi. Yaxshilikka qaysi tomonga? Mayli, endi ularni tashkillashtirganlar orqali endi chet elga, masalan, putyovka bo'ldi. U paytda mana texnikamiz video. Videomagnitofonlar u paytda hali O'zbekistonga yo'q edi. Yo'q edi, 89-yil. O'sha paytda menga videomagnitofon berishdi. Men u videomagnitofonni bolalar uyiga o'tkazib yubordim, olmadim. Mana shu bolalar uyidagilar xursand bo'lsin deb bolalar uyiga o'tkazib yubordim. O'sha paytda. O'sha paytda men nimadan xursand bo'ldim? Xursand bo'lganimki, men shu o'zimizni o'zbeklik g'ururimni
ko'rsatib, O'zbekiston g'ururini shu yutib chiqqanimdan xursand bo'ldim. Shu bilan faxrlanib yurdim. Shu menga faqat shu faxrlanish tuyg'usini berdi. Endi kim qanaqa tushunadi bilmadim. Bu ham menimcha jasorat bo'lsa kerak. Jasorat o'sha paytlarda o'zbek qizlari talashish, isbotlash. Agar lekin undan keyin bu konkurslar haqida fikrlar turlicha bo'ldi, tabiiy. Biz bunga betarafmiz, bu borada fikrimiz yo'q. Lekin agar siz nima deb o'ylaysiz, o'sha konkursda ishtirok etgan O'zbekistonning eng latofatli malika sifatida yana shunday tanlovlar bo'lishi kerak deb o'ylaysizmi? Bo'lsa arziydi yoki shart emas deb o'ylaysizmi? Qisman qaysidir tomondan kerakdir deb o'ylayman. Agarda bu tarbiyaviy tomonga foydasi bo'lsa kerak, lekin agar tarbiyaviy tomonga zid bo'lsa kerak emas. Faqat o'zini ko'z qiladigan bo'lsa, nima deydi, sun'iy yulduzlarni paydo qiladigan bo'lsa kerak emas, shart emas. ...1991 yil kirib keldi va tarixiy jarayon O'zbekiston davlati mustaqil bo'ldi va mustaqillikdan so'ng yakkaxon raqqosa sifatida faoliyat davom ettirdingiz va mustaqillikning birinchi yilida Oynajahonda shunaqa bir shodlanib sizni ko'rdik, xalqimizni bir ramzi Humo qushi timsolida chiqqandingiz, yanglishmasam. To'g'ri. Lekin ssenariyda bo'lmagan bu narsa. Konsert dastur ssenariysida bo'lmagan bu narsa. Qiziq. U paytda Rustam Hamidov rejissyorimiz edilar. Anvar Nazarov bilasiz, yaxshi ustakor kompozitorimiz. Shu yerda ularni yozgan musiqalariga eshitib qoldim. Bu shunaqa narsa, mana endi hozir shu narsa oltin fondda qoldi. Yaxshi ham shuni qilgan ekanmiz. Qilgan ekanmiz. Odamga g'urur bag'ishlaydi-da. Ya, juda. Shu yili 1991 yil, demak, o'sha Humo timsolidagi Nargiza xonim ekranlarda paydo bo'ldi aktrisa sifatida. Bu qanday sodir bo'ldi? Sizni xohishingiz bormidi kinolarda o'ynash? Shu Humo qushini o'ynaganimdan keyin rahmatli O'zbekiston qahramoni Said Ahmad ayollari Saida Pazununa va rahmatli o'tib ketdi. Ularni go'dak hidi hikoyasi asosida seni izlab degan ssenariy yozishibdi Marat Muqimov. Marat Muqimov yozgan ekanlar, shuni chiqaramiz, mustaqillik nimalarigacha yaxshi bo'ladi, o'zimizni milliy yo'nalishda deb shu narsani yozishgan ekan. Kastingga keldim, kelsam juda mashhur kino aktrisalari Rana Zakirova, Lola Eltoyeva, xalq sevgan endi aktrisalar juda ko'pchilik bor edi. Bir o'nta Madina Muxtorova. Mana endi bularni oldida menga dedim, endi kino aktrisalik qilish yo'l bo'lsin. Lekin hammamizga bitta epizodda o'ynatishdi. Esingizda bo'lsa, Zarafshon restoranida o'tirgan joyim bor. O'sha joyini epizod, o'sha epizodini. Ana o'sha epizodini shu yerda kasting qilishdi. Hammamiz yozib olib ketishib, keyin u yerda o'ziga ko'rishib, tanlov asosida Said Ahmad aka ko'ribdilar. Said Ahmad aka keyin ko'rib yetibdilarki, men Nargizada to'xtadim. Menga Nargiza, chunki men bunda milliylikni ko'rdim. Milliy o'zimizni, o'zbek qizlarimizni ko'rinishida ham, o'zim tutishida ham shu narsani Nargizaxonda ko'rdim. Mani ayolim shu ayolni nimasida yozilgan bu narsa deb shunda to'xtadim deb, keyin ular Nargiza o'ynasin deb turibdilar. Shu asosda keyin suratga tushdik. Oyijon! Oyijon! Nima gap? Nima gap, tinchlikmi? Oyijon! Oyijon! Voy, voy, voy. Yo'q, oyijon. Siz kelishi chiqlarni. Nima bo'lyapti o'zi? Albatta, albatta kelib ketaverdim. Uyga ketyapsiz, oyijon. Oyijon! Jachiligidan. Shu onasi olamdan o'tib ketgan kichkinagina qiz ona topyapti. Bilyapsizmi? Bu yerda shu hali turmush qilmagan, hali katta hayot oldida bo'lgan ayol, qiz bu yerda o'ziga shu bola orqali o'ziga baxt topyapti. Bu narsalarni yaratish uchun aktyorda ichki olam kuchli bo'lish kerak deyman. O'sha birinchi o'sha filmni o'zidayoq Nargizaxon shuna ishlarga qodir ekanligini ko'rsatib qo'ydi. Shu asosda kinoda ijod boshlandi. Boshlanib ketdi. Bir marotaba suratga tushdingiz yo undan keyin? Yo'q, undan keyin bu kinoni tugatishimga keyin Davron Abdullayev degan rejissyor bor o'zbek filmda, ular taklif qildilar. Qasamiyat kuni degan. Aytgan ular bosh rolga taklif qilishdi. Unda ham bosh rolni, go'zal rolni ijro qildim. O'zingizni ko'ngingiz to'ladimi kinolarda?
Lekin o'sha seni izlab, ha, birinchisi. Seni izlab juda ommalashdi. Keyingilarda nazar. Yo'q, seni izlab, mana bilasizmi, qisqa metrajni qilib qo'yishdi, lekin u 1,5 soatlik aslida. Lekin ekranlarda juda ko'p qo'yiladi, televizorda hozirgacha. Juda ko'p qo'yiladi. Ko'rganda qanaqa bo'lasiz? Tomosha qilasizmi oxirgacha? Tomosha qilaman, lekin u kinoim chiqqandan keyin men juda ko'p xalq ko'chada yurganimda shunaqa ko'pchilikdan eshitdim, "Mani hayotim o'ynagansiz, rahmat sizga", mana shunaqa degan gaplarni ham eshitdim. Haqiqatda bor ekan hayotda shunaqa narsa. Bir kun 2005-yilda Sharq taronalariga bordik Samarqandga. Mehmonxonaga joylashdik. Mehmonxonadagi yonida endi avtostoyankamiz, avto stoyanka bor. O'sha avtostoyankaga mashinamni qo'yib chiqib ketvasam, bir 50-lar yashar erkak kishi turgan ekanlar. Anaqa, "To'xtang, sinim, sizda gapim bor", dedilar. Men aytdim, "Tinchlikmi-ku, bu narsa so'rasa kerak" desam. Anaqa, "Nargizaxon, sizni dedilar, men uzoqdan taniyman, uzoqdan kuzataman san'atingizni. Siz meni dedilar yig'latgansiz. Bilasizmi, sizlar, men begona erkaksiz." Nimaga yig'latdim? Qo'rqib ketdim. Aytdim, "Yo'q, men sizni birinchi marta ko'rishim. Nimaga sizni yig'lataman?" desam, "Yo'q, siz meni men shu yoshga kirib dedilar, endi birinchi marta erkak bo'lib yig'ladim. Siz dedilar, meni hayotimni o'ynagansiz shu filmda. Men hayotim xuddi shunaqa bo'lgan." deb yig'lab, "Sizga rahmat" dedilar. Bilasizmi, juda ham boshqacha bo'lib ketdim. Agar men aytdim, agar bunchalik xalqqa yoqishini bilganimda, balki bundan ham yaxshi o'ynagan bo'larmidi. Shunaqa deganman. Nargiza, mana yaqinda yanglishmasam, ko'p qismli video filmlarda ham ko'rdim. Ko'p qismli seriallarga ham taklif qilishyapti shekilli. Aktrisa sifatida endi qanday bo'layapti? Qanaqa bo'layapti? Oldin malakangiz bo'lmagandir. Hozir ancha tajribali sezyapsizmi o'zingizni? Endi ikkinchi filmimda, Davron aka Abdullayev olgan filmda, u filmi o'sha vaqtda kinofestival bo'lib qoldi. Kinofestivalga shu kinoni qo'yishdi, taqdimotini qo'yishdi. Uni keyin Malayziya sotib oldi bu kinoni. Malayziya sotib olgandan keyin уже bizda keyin qo'yishga уже haqli emas deb u filmimiz Malayziyaga ketdi. Lekin o'zimda bor. O'zim yozib olib qolganman. Kinoda? Kinoda. Endi hozir o'zim anaqalarda ham sotuvlarda ham qo'yishgan bu film. Ko'rishga berib turasiz diskini? Beraman, albatta beraman. Bu yerda chunki juda mashhur ustoz san'atkorlar, Nabaka Rahim bilan o'ynaganman, Bekzod, Rustam Sagdullayev. Aktyorlar ansambli? Ha, aktyorlar ansambli juda. Po'lat aka, Said Qosimov. Endi bevosita siz o'zingizni sohangizga, bolalikdan o'sha yerga qotgan raqs haqida gaplashsak, men bilaman, avlodingizda san'atkorlar yo'q edi. O'sha birga o'qigan paytda akalaringiz ko'p edi, qarshiliklar bo'lardi ba'zida. Siz raqqosa bo'lishingizga, lekin shunga qaramasdan raqqosa sifatida shakllandingiz. Juda ko'p tadbirlarda, ko'p yirik san'atimiz darg'alar bilan hamkorlikda ijod qildingiz. Bugungi kunda orqaga qarab shu bosib o'tilgan yo'ldan, shu raqslardan ko'nglingiz to'ladimi? O'zingiz san'atingizdan. O'zimni san'atimdan. Yo'q, ulgurmadim deysizmi? Yo'q. San'atkor nima desam ekan, haqiqiy mehr qo'ygan san'atkor baribir armon qiladi, "Man bu qop ketdi, man bu qop ketdi" deysiz. Qanaqadir vaqt qisqa, ayniqsa raqs sohasida bilasiz, bizda 20 yil maxsus ishlashimiz kerak. 20 yil emanku, 20 yildan ko'proq ishladim. Raqsda? Ha, 25 yil ishladim. Juda ko'p ustozlarni ko'rganman. Mashhur san'atkorlarimizga raqs qo'shiqlariga raqs tushganman. Shuning uchun men o'zimni baxtli raqqosa deb hisoblasam ham bo'ladi. Mana shu baxtli raqqosa o'zini baxtli sanashiga asos bo'lgan san'atkorlar haqida ham gaplashsak, yalla tanlaysizmi yoki san'atkor tanlarmi deysiz? Bilasizmi? Yo'q, men san'atkor deganingizda qo'shiqchi demoqchisiz-da. Men masalan qo'shiqchi tanlamayman, qo'shiq tanlayman. Masalan, zo'r qo'shiqchi bo'lishi mumkin, u mashhur bo'lishi mumkin, lekin bitta aytib qo'ygan qo'shig'i balkim u o'xshamay qolishi mumkin. Shuning uchun men ko'proq xalqqa yetib boradigan, xalqni yuragidan joy oladigan qo'shiq ijod bo'lsa, shuni tanlayman.
hamma narsa silliq ketmaydi, bir qiyinchiliklar ham bo'lganmi? Oy, qiyinchilik bo'lganda. Masalan, har doim raqs, har doim chiroyli liboslar, har doim qarsaklar bo'lmaydi-yu. Yo, to'g'ri. Qiyinchiliklar yoki bir o'zingizga nisbatan hasadmi, bir narsalar ham. Unaqa narsalar ko'p bo'lgan, hozir gapirib bersam. Juda ko'p bo'lgan unaqa narsalar, hasad, boshqa narsalar bo'ladi. Mana men san'atda 25 yil ishlagan bo'lsam, men hech qachon davlatimiz tomonidan ajratilgan, san'atkorlar uchun, raqqosalar uchun ajratilgan maxsus kiyimlarni hech qachon kiymaganman. Yo, u masalan qo'ynim tortmaslikdan emas. Men har doim o'zim yonimdan, o'zimni, nima deydi, o'z hisobimdan shaxsiy kostyum qilganman. Hech qachon ninadek narsa olmaganman davlatda. Bu ham bo'lsa bir kasbimga bo'lgan mehrimdir. Keyin uni dizayner eskizlarini ham o'zim qilardim kostyumlarimni. Keyin nima raqs o'ynamoqchi bo'lsam, har bitta raqsimga alohida kostyum qilganman. Alohida unikini unga, bunikini bunga hech qachon kiymaganman. Shuning uchun haligacha hamma aytadi, Nargizani kostyumlari juda anaqa boshqacha deb gapirishardi. Chunki aytayotmanku, hech qachon olib kiymaganman. Qiziqdi bu. Masalan, ansamblda O'zbekiston ansamblida ishlagansiz. Shodlikmidi? Shodlik edi. O'zbekiston ansamblida ishlagansiz. U yerda umumiy hammani liboslari bo'ladi. 30 ta 40 ta qizil libos. Sizniki qayerda saqlanardi? Meniki o'zimniki, o'zim shaxsiy uyimda. Olib kelib olib ketardi. Olib borib olib kelardi. Qiyin kun. Yo'q, men uchun odam menga u og'irlik yuki yo'q edi-da, chunki kerakli narsani og'ir yuki bo'lmaydi-da, og'irligi bo'lmaydi. Yo'q, bir adashib qolishdan qo'rqarmidingiz yo'q? Yo'q, men o'zim juda kostyumlarim aslida shunaqa kunlar bo'lgan, masalan, kostyumlarimni kesib qo'yishgan kunlar ham bo'lgan, ko'rganman shunaqa narsalarni. Kostyumlarim bir marta o'g'irlatib ham qo'yganman, lekin uni qaytarib uni kiyisha olmaydi, chunki u narsa u bittagina, uni qaytarib bo'lmaydi. Shuning uchun. Biz sizga surpriz deydi-yu, sovg'a tayyorlaganmiz. Baribir qachonlarda birga ishlagan, o'rtada mehr bo'lgan odamlarni ko'rish doim zavqli. Qolaversa, bugungi tok shoumiz xushvaqt nomli bo'lsa ham, ramziy ma'noda sog'inch deb nomlashimiz mumkin, chunki tomoshabinlar sizni sog'inishgan, siz o'z o'rnida do'stlaringizni sog'ingansiz, ana shunday va sog'inch haqida kuylagan ajoyib xonandamiz bor. O'sha ansamblda ko'p yillar birga ishlagansiz. Abjobor aka Latif bugun mehmonga tashrif buyurganlar. Abjobor aka, keling. Keling, keling. Sozandalar bilan birgalikda. Yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Qalay? Bizni surprizimiz Narizaxon? Ha, surpriziz. Zo'r, zo'r. Zo'r. Haqiqiy surpriz bo'ldi. Telefonlar jiringlab to'yga chaqirib turishdi. Kutmagan edim lekin. Haqiqiy surpriz bo'ldi. Sog' bo'ling. Juda tez ko'rishasizmi deyman, tez ko'rish. Yo'q, hozir anchadan ko'rishmadik. Ancha bo'lib qoldi. Ancha bo'lib qoldi. 10 yil bo'ldimi? Yo'q, yo'q, juda 10 yil emas. Barakasi uchun sanamaymiz. 10 yil. 10 yil oldin juda charxurib ishlab yuruvdik. Charxurib ishlagan. Oldinda ana shu charxuradigan davrlar davomi. O'ylaymanki, mana chiroyli xush vaqtlar boshlanyapti, ijodlar yana gullaydi. Shu ruhiyatshunoslarning fikricha, yaxshi damlarda, yaxshi jarayonlarda birga bo'lgan do'stlarni ko'rganda ham inson ruhiyatidagi haligi mudragan hujayralar uyg'onib ketar ekan, yosharar ekan odam. Abjobor aka, bugun qayerdasiz? Nima ishlar bilan bandsiz? Ijodlar qanday bo'lyapti? O'sha hozir ijod bilan band biz. Ishxonadan mana hozir o'sha O'zbekiston dastasidan hozir nafaqaga chiqqanimizga ham 5 yil bo'pti. 5 yil bo'pti. Pensiyaga chiqdim demoqchisiz. Pensionerlikda ham bir hurmat qolmabdi. Yosh yosh yigitlar pensioner bo'ldi. Bolalar, farzandlar, nevaralar. Xudoga shukr. Farzandlar ishingiz davom ettirayotganlar bormi? Yo'q, yo'q. Toljon endi uni siz yaxshi bilasiz uni. Men ko'pchilik uchun aytib qo'ymoqchiman buni. Bizning kasbi endi hamma kasbi ham men nazarimda. Lekin bizning kasbi ayniqsa bir rusda bir gap bor, adaryon deydi. Ha, mahoratli. Bir yuqtirmasa qiyin. Bizning bolalarga men o'sha narsani ko'rmadim. Ha. Bu yog'i ham bor. Agar endi rostakan bir ajoyib, ajoyib bir san'atkor bo'lish uni hidi kelib turgan bo'lganda to'xtatmas edim. Yo'q, siz juda to'g'ri tanlov bo'lgan, to'g'ri yo'ldasiz, lekin hozir buni hojati qolmayapti. Aslida o'zida mahorat yo'qlar ham bolasimi, qizimi chiqarishyapti va yaxshi martabalarga erishyapti. Endi
yaxshi manfaat ko'rishyapti moddiy jihatdan deysiz bu. Keling endi bizni borligi bo'lmay qolmasin. Ha, bo'lmay qolmasin. Haqiqatan menga bir olam surpriz bo'ldi Nargizaxonni ko'rish. Shuni o'zi hozir ozmuncha xotiralarni ko'zim oldidan o'tkazib yuborman. Rangi tasvir. Yaxshi, yaxshi. O'sha anaqani sog'inamiz, shinavandalarni. O'sha gastrol yurishlarni sog'inamiz. To'g'ri, o'sha konsert. Ko'paytlar muxlislar boshqacharoqmi, soddaroqmi? Endi soddaroq ham deyish to'g'riroq bo'ladimi? Yo'q, samimiyroq degan bo'lar. Endi har qanday fursatda ham Abjobor aka siz san'atingizga, siz ham Nargizaxon san'atingizga muxlislarimiz xayrixoh, bizga doim biz muxlislarni takliflari, istaklaridan kelib chiqib xalq sog'inganlarni chorlayapmiz. Yo'q demay kelganinglar uchun rahmat. Ta'zimdaman. Katta rahmat Abjobor aka. Sog' bo'ling. Nargizaxon akajon. Sog' bo'linglar. Afsuski, har qancha bir dilbar suhbat bo'lganini bilan fursatlar o'lchoqli. Shuning uchun fursatni bizni ko'rsatuvimiz yakuni yaqinlashayotganini bildiryapti. Agar imkon bo'lsa, Abjobor aka o'sha sog'inch qo'shig'ini ijro qilib bersangiz, ana shu qo'shiq bilan bugungi ko'rsatuvni yakunlasak. Ko'rsatuv boshida ham ta'kidladim, bugungi ko'rsatuvimiz ramziy ma'noda har jihatdan sog'inch degan mavzuga limbolim bo'ldi. Xalq sog'inganlar bugun davrada. Qadrli do'stlar, biz bilan birga bo'lib tok shoumiz davomida bizni tinglab tomosha qilganligingiz uchun minnatdormiz. Bizni Zo'r TV'da kuting, omon bo'lsak albatta xushvaqt lahzalarda ko'rishamiz. Hozircha esa yaxshi, eng go'zal niyatlarni sizga yo'llab xayrlashamiz va ko'rsatuvimizni chiroyli navo bilan yakunlaymiz. Salomat bo'linglar, rahmat. Rahmat sizlarga ham. Rahmat. Kele canım Karir oyun kelindi Kelay çeşmi humanını sağdım Fırak candan öttü kadrim bilindi Rısalini rısalını sağdım Fırak candan öttü kadrim bilindi Rısalini Sağ ol sağındım Kele canım diyarını sağındım Çün bunca zulüm sistemle Hiç kıyıda günahkar ben bittem Sümen boy gül uzan inle sağındım Keley canım diyanını sağındım Hiç kıyıda günahkar ben bittem Hayır oyum Didarını sağındım Kelay canım rızanı sağındım Çadağlandım Ey bilmem
nega bilmem nega senga nega bog'landim bog'liq quldek ozoringni sog'indim bilmem nega senga nega bog'landim bog'liq qumdan ozoringni sog'indim kerak jonim diydorimni sog'indim suman bo'ygil uzoqni sog'indim bog'liq qumdan ozoringni sog'indim kerak jonim diydorimni sog'indim pariroyim gulzorimni sog'indim bog'liq qumdan ozoringni sog'indim Afarin. Marhamat. Gülle bugün. Muhlisler namıda, muhlisler. Salamat bolilar, salamat bolilar. Rahmat. Rahmat. Sağ olun. Rahmat.